Assalomu alaykum, yagom suvodiyda kanalimiz obunachilari, hammaga xayrli kun. Mana bugungi videomizda yana erta tongda boshladik. Mana 1 tonda yana zakazimiz bor edi, yuklab yo'lga chiqyapmiz. Kecha kuni ham mana o'tkazib bergan videoda ko'rsatgandik. 1 tonna 300 kg dastavka qilib chortoqqa tashlab keldik. Mana bu joydagi bu qulayroq narxdagilari, karavatda aylangan. Bular ham sotilyapti. Bir tomon deligilarimiz qolmadi. Mana erta tongda yana kelib ishni boshlayapmiz. Ishlayapmiz. Har birta biznesda ham mehnat qilib, harakat qilib ishlasangiz, keyin rohati bo'ladi, keyin o'sha biznes yuradi. Mana erta tongda kelib begumlarimizni chiqaryapmiz. Diplomatlar, jakalar hozir mana ikish paytda O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Xotirjam. Barcha mavzuga. Xotirjam aloqaga chiqishlar mumkin. Vodiy bo'ylab yetkazib beriladi O'zbekistonga ham, boshqa vohaga ham, Toshkentga ham chiqariladi. Aziz kuzatuvchilar, like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana shu oliy navli sifatli begumuslardan yetkazib beramiz. Like bosib qo'yasizlar.